Bugun ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda Gelik avtomashinasining oynasini sindirib ketishgani aks etgan videolar tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lgandi. Biroz vaqt o'tib, er va xotin Gelik avtomashinasining oynasini o'zlari sindirib, vahima qilamiz deb prank qilishgani oydin bo'ldi. Altına qarang buni biz. Mo'shinjon. Buni ichini ko'ring qani. Sen saqlagan edi. Og'zini qarang, nimaga bunaqa qilib ketishadi? Kamera bor, ertaga Ben kimga o'ylab qildim, ikki yigilib qildi dedi. topiladi, 102 qilib qo'ygan. Mana shu videoni bor-ku, kim ko'rsa, kim qilgan bo'lsa, mana shuni topib dabdalasini chiqaraman, yangi mashinamni shunaqa qilib ketgani uchun ko'zini o'yib olaman men. Shu paytgacha eshigimni shunaqani ravo ko'rmay. Mashinam ahvolini qarang, ichini ko'rdingizmi? Tozalab to'g'rilagan. Kim qilgan bo'lsa ham ko'zini olaman-ku. Shu videoni ko'rib Instagramga qo'yaman, sharmandasini chiqaraman, mani mashinamga zarar yetkazganini. Odam bo'lmaydi. Mashinam ahvolini qarang, singanini qarang. Yig'lama. O'qimayapti. Voy, adasi qarang, gelib ko'rishyapti, adasi. Voy, ana ikkita bolam. Hey! Nima qilyapsan-la, ey? Voy, Voy, kim bular? Nima yuradi birovning mashinasi? yengiydi-ya. Qochib ketishyapti-ku. Adasi nimada qilish kerak? Tushing. Yo'q, ko'rinmayapti. Tushsangizchi. Voy. Men Sharifada Lafoz Asadinova, Uchtepa tumani, 14-kvartal, 23-kvartirada yashaymiz. Turmush o'rtog'im Yusuf Jahongir bilan 2 kun oldin mashinamizni lobovoy old lobovoy singani uchun bu kishi almashtiraman deganlarida o'zimizning qarindoshlarimizga prank qilaylik degan maqsadda old oynasini o'zimiz sindirdik va uni video qilib men Instagramga qo'ysam, birdaniga hamma joyga tarqaldi, noto'g'ri ma'noda tarqalib ketdi va shuning uchun shu ichki ishlar xodimlaridan va buni noto'g'ri tushungan insonlardan uzr so'raymiz. Biz o'zimiz uchun qilmoqchi edik, lekin aslida bu qonuniy emas ekan, noqonuniyligini bilganimiz yo'q va ichki ishlar xodimlaridan ham uzr so'raymiz. O'zbekiston xalqidan uzr so'raymiz.